Assalomu alaykum onajon. Asalari bo'lib keldi. Barakalla. To'g'ri. Ketishga ruxsatmi? Ruxsat. Biladilar-yu. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Mana 93 Nega 5 so'm qani? Mudirimizning tug'ilgan kuni ekan, shunga 5 so'mdan yig'gandik. Ha, tug'ilmay o'lsang, keyingi tug'ilgan kuniga o'zim ajoyib sovg'a qilaman. Prokuroringga telefon qilib, pora berganlaringni aytib beraman. Oyijon, nima qilasiz? Meni sharmanda qilasiz-ku. Bor, ishingni qil. Senday bilag'on aspirant tug'ib berganim uchun u sovg'ani menga qilsin. Mayli. Ho, Muhayyoxon. Pulni bermay juftakni rostlamoqchimisan? Bu yerga kel. Kechirasiz oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega buncha ko'p? Yana aliment yuboribdi. Men shu pulga bolamga velosiped olib bermoqchi edim. Alimentini qaytarib yubor. Senga necha marta aytganman, bir sen ham olma u ablahdan. Emizikli bola bilan xotin qo'ygan erkakman. Bolani o'zimiz boqib katta qildikmi? Haligi velosipedini ham o'zimiz olib beramiz. Mana bu pulni pochta orqali jo'natgin, kapitansasini darrov o'zimga olib kelib topshir. Xo'p bo'ladi oyijon. Ho, Muhayyoxon, pulingni oldingmi? Ha, oldim. Lekin unga o'zimning rejalarim bor. Reja-pejalaring bilan meni ishim yo'q. Yov o'smaydigan cho'lu biyobonda emas, kattakon xonadonda yashaysan. Birinchidan uyimiz hech qanday cho'lu biyobonga o'xshamaydi. Odamlar tiqilib yashaydigan kommunal uy desa bo'ladi. Mana 40 so'm. Barakalla. Ana ko'rdingmi, sotdi. Qani hammasini hisoblab ko'r. Mana bu pensiya pulimni ham qo'shib hisobla. Xo'p bo'ladi oyijon. Hisoblab bo'ldingmi? Buncha imillading-a? Mana oyijon, Tog'ona keragi yo'q. Hammasini o'zim yaxshi bilaman. Qani xarj daftaringni och. Xo'p, qani menga nima kerak? Tortinmay aytaveringlar. Ammo lekin ular bo'lmas narsaga pul yo'q. oyijon, siz xonamizga konsultasiya ketdi. O'shani olib Kelsa nima bo'pti? Yana qandoq kelgan bo'lsa, yana shundoq ketaveradi. O'zimizniki teshib chiqadimi? Odamlarga ham hayronsan. Xo'roz qancha elniki desa, yot bo'lib yalashadi-ya. Jemprin yap-yangi. Ana, sotdiga aytamiz, benzinda yuvib beradi. Ozgina hidi kelsa, hech balo urmaydi. Hov, Nigora, senga nima kerak? Men stipendiyamga tush, lak, qalam, Bo'ldi, bas. krem shularni olmoqchi edim. Endi qarasam, chuchvarani xom sanagan ekanman. Ana, barakalla. Endi aqling kirib qopti. Yosh bolaga pardoz nima kerak? Qaraganda pardozni nima keragi bor? Xo'sh, yana kimga nima kerak? Oyijon, kecha nevarangizdan siz uchun Leningraddan xat kelgan ekan. Aytishicha, tufligi yirtilgan emish. Shunga 40 so'm bersangiz yuborsam. Sotdi, chiqim daftaringga yozib qo'y. Bashoratning o'g'liga 40 so'm. Xo'p, oyijon. Rahmat oyijon. Mayli.